Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, bel og'rig'i sizni qiynayotgan bo'lsa, quyidagi malhamdan foydalaning. Bel og'rig'ini to'xtatish uchun kartoshkani suvda pishirib, po'stini arting. Sovumasdan yaxshilab ezg'ilang. Ustiga ichimlik sodasi sepib, aralashtirib yuboring. Tayyor aralashmani og'riyotgan joyga bog'lab, ozgina dam oling. Bunday paytda asal va yalpiz solingan choy ichib olganingiz ma'qul. Qarabsizki, badaningiz terlab, muolaja foydasi yanada samaraliroq bo'ladi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.